YouTube do'stlar, sizlar bilan bugun YouTube'imizda bitta video qo'yamiz. Bu videoning nomi 1 2 3 raqamli o'yin o'ynaymiz. Bizning mehmonimiz bu G'ayosiddin. Uzr o'rtoqlar, anchadan beri video olmaganimga ancha bo'ldi. So'kinmaymiz bu yerda. O'rtoqlar, iltimos, kanalga o'tib, obuna bo'lib va shu videoga layk bosib, kommentariyaga olovcha qoldirib ketamiz. Xo'p, bo'ling, tez-tez, G'ayosiddin. 2, 3. Bo'ldimi? Xo'p. 1. Yo'q. 3 3 3 3. Ashimi? Ha, 3 3. Ashimi? Sani oxirgi nimami? Yo'q. 1 1 1 1 1 1 1. Hop, yaxshi. Fikrimdan qaytib ketaman manda. To'xtab tur avval. Xo'p, bo'ling, tez-tez. Keyingisi. Xo'p, yana 1. Ashimi oxirgisi? Yoki Singlim uchun sinf bo'lgani uchun 3ni tanlayman. Tanlaysanmi? Ha. Вообще men bilaman de. Hozir gamer narsalar tushirdi. Do'stlar, Hozir o'rtoqlar. Stop tursin. Qayta.